Merhaba, selamun aleyküm. Kanalımıza hoş geldiniz. Bugünkü videomuz Cobalt makinasının silinmelerini qanday yechib olish haqida bo'ladi. Ushbu videomuzda qo'ldan kelgancha shu ko'rsatib berishga harakat qilamiz. Videomuz yoqsa bitta like bosib qo'yasizlar, podpisatsiya qilish esdan chiqmasin. Yaxshi-yaxshi videolar qilib, xudo xolasa sizlarga ulashishga harakat qilamiz. Bo'lmasa ketdik. Mashinamizni silinasi polnisti oldiga tortib olamiz. Oldik boltlarimizni sekin ikkalasini olib olamiz. Sidini o'zi spokoyno mashina ko'tariladi mana. Mashina ko'tariladi. Mana. Ana ikkita shoxchasi. O'sha shoxchadan chiqarib olishimiz kerak. Mashina holatda ko'tarib o'zimizga to'xtamiz. Endi sidini joydan chiqarib olganimizdan keyin xudo xolasa mana bu xavfsizlik kamarini bo'shatib olishimiz kerak. Mana joyda to'shkasi bo'ladi. O'sha to'shkaga ko'kami bitta simni tiqib, mana shu nimasini tushirib olamiz boshlab. Tushgandan keyin sekin mana shu ko'tarib tortib olsa o'zi ozgina kuch bilan mana shu chiqadi mana nimasi. Haligi probkasini yo'qotib qo'ymaslik kerak. Mana rim mexanizmini yozdirish uchun mana bu yerda 10 talik bolt bo'ladi, o'sha boltni yozdirib olsak, xudo xolasa rim mexanizmi ham bo'shaydi. Rimini endi ozgina bosma tortib olamiz, joydan chiqadi. Stikerman ostida bo'ladi. Stikerni. Mana bu joyni sekin bosamiz, kichiklarni. Sekin tortib olamiz. Endi polni sidinani chiqarib olsak bo'ladi. Bu ham xuddi shu tartibda xudo xolasa yechib olinadi. Buni ham yechib oldik, xudo xolasa mana. Bo'shatib oldik, ikkinchi sidinamiz ham. Endi xolasanglar polnisti tozalab olsanglar bo'ladi, salonni ishlari bilan, taglari bilan, sidinani taglari bilan. Buni ham bo'shatib olsanglar bo'ladi. Ikkita bo'lsa bo'ladi. Yettili. Biz bo'shatib olamiz. Qo'l bilan mana shu oldini mana ko'taramiz. Qirset buzib ochib chiqaramiz. Mushtiker perekuritsiniki. Buni ham ko'targan paytda bo'shatib olish kerak. Yaxshi ham xuddi shu tartibda teskarisiga boshlaymiz. Shtekerni o'rnatib ketish esdan chiqmasin. Ilmog'ini kiygizib olamiz. Buni o'rnatib oldik.
Şimdi bana oraya bir mekanizmini koyuyor. Ne küçüktür olayınca başla. Satıp otamız, onun atışı oldu. Ben şu dikerini unutup koymazdık gereği. Video yokken olsa like basıp koyasınlar. Fikirlerinizi komentarlarda kaldırın. Patifçası yakalı şeysten çıkmasın. 1